bolajonimiz, avvalambor biz sizni bugungi umringiz bahorining eng go'zal va fayzli ayyomi bo'lmish Shukrona ayyomingiz ila muborakbod etamiz. Bugungi muborak ayyom musaffo ranglarga to'lgan olamda eng shirin orzularni tilaymiz sizga. Chehrangiz hech qachon ham hasrat ko'rmasin. Go'zal hayotning barcha baxtli va ajoyib oylari aynan sizning kundalik hayotingizdan o'rin olsin. Bugungi go'zal ayyomlar ila tabriklar sizga. Nabirangiz Shohruxbek akamiz hamda barcha farzandlaringiz, nabiralaringiz, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz sizni bugungi go'zal ayyomlar ila tabriklab, o'zlarini ajoyib va samimiy tilaklarni yo'llaganlar. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli va qimmatli bo'lgan onajonim, boshimdagi nuru javharim, avvalambor men sizni bugungi Allohimizga bandra, Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga shukrona ummat bo'lgan ayyomingiz ila muborakbod etaman. Ilohim umringiz Baqara surasidek, Ixlos surasidek, sermazmun hamda Fotiha surasidek barakatli bo'lsin. Sizni ham yaxshi ko'raman deya sizga yana bitta ajoyib she'riy dirizxonlar ham yo'llaganlar. Siz yurgan yo'llarda gullar ifori, siz bormagan joyning arzi bor ona, husningizdan husn olgan bahori, sizdan baholarning qarzi bor ona. Jamiki go'zallik yuzingizda jam, quyoshning nurlari nuringizdan kam. Siz-ku bu haqida o'ylamaysiz ham, sizdan bahorlarning qarzi bor ona. Samimiy tilaklarni eshitib qolsak, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum og'aylar, qarindosh o'g'illar. Yaxshimiz. Ibodat tugun ekan. Tabrikimiz ko'p aşağı yuring. Babalarning uzoq bo'lsin. Oxir shuuri yoqib ko'rib o'tirish hammangizga muyassar etsin. Vaqtida sog' bo'ling. Jonimdan olingan bir bo'lajimsan, seni menga bergan Robbimga shukr. Yo'q opam, yo'q singil eng keragimsan. Shunchaki borliging uchun tashakkur deya sizga navbatdagi tilaklarni tilashga tayyor turgan singlingiz bor ekan. Ro'xatoy opamiz, marhamat, sizdan eng go'zal tilaklarni eshitib qolamiz. Kendisi doğudan gülerken ömürler uzak olsun, bahtiyat olsun. Ne aktıklar tebrikler gitti. Emmenizi sürük, aktık soluk görseler gitti. Sizlere böyle var geçti. Rahmat, keltirgan tilaklar uchun, istaklar uchun deymiz. Yandagi davrda O'g'iljon opamiz bor ekanlar. Marhamat, sizni eshitib qolsak, marhamat. Doğulan gün olduğundan ekenimiz, bu etkemizin ömrü uzak olsun. Heyce ene buldayken, indik sabah heyce ekber bu işi getirmek taşıma. Aktıklardan çoğuluk gördü, çoğuluktan yoğuluk görgen. Kudretli oğlu buldu, ilahim teyzem bolay. Hem aktıklarını çıkarıp, oynap gülüp, başımız toydan çıkmadı. Tapkarlarımızı hemmesini, şu aktıklarını, çoğuluk, yoğuluklarına toyuna kıpırarıyız. Emmenize rahmet, hürmet edip, epkemini tebrikleştiler. Emmenize rahmet, epkem diyeceğine komutarız. Keltirgan sog' bo'ling. Jiyanlari bor ekan, toji bo'l ekanmiz. Marhamat, sizdan ham tilaklar eshitib qolsak. Yaxshi bo'ldi. Salomat bo'ling deymiz. Kuyovlari bor ekan, Ulug'bek akamiz, marhamat, sizdan ham tilaklarni eshitib qolamiz. Rahmat, keltirgan sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Har doimo chalishdan bayrab turadigan keliningiz bor ekan, marhamat,
Sizden ham eng güzel tilaklar eshitib qolaman. Rahmat ketajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Qani barchamiz birgalikda Xarid tili tug'ilgan kun sog' bir ham tabriklaymiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Endi yaqinlaringizdan tabriklarni eshitdik. Bibi Rajab onajonimiz marhamat. Ayni damda qanday hissiyotlar kechyapti sizda? O'zingizdan ham yutilish tilaklaringizni eshitib qolsak, marhamat. Yaqinlaringizga bo'lgan tilaklarni. Hürmet etkilerine hemmenize rahmet. Şu aktılarıma olsan gönüller uzak boyun. Yani sorularına hürmetle yürüyen olsan. Sol yanından diğer çikolata oturmam ben. Hemmenize rahmet, hemmenize Cenab-ı Hak netice ruhu etkiyi kullanırlar. Sizlerden rahmet diyenler için hürmet etkilerler. Rahmet selam uzak ömür, balık saadet dilemezler. Rahmet. Rahmat ketajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Endigina avvalda uy kulguga beramiz, marhamat.